Angren shahri Toshkent viloyatidagi tarixi olis moziylarga borib taqaladigan kentlardan hisoblanadi. Chunki u Ohangaron vodiysidagi azim manzillardan biri. Angren atamasi asrlar osha shu makonda yashab kelayotgan qurami eli shevasidagi hangran so'zidan kelib chiqqan. Hangron, hangran bu hayqirib oquvchi soy, daryo ma'nosini anglatib, ushbu atama Ohangaronning yuqori oqimidan to Bo'ka tumanigacha bo'lgan hudud qishloqlari aholisi tomonidan qo'llanilgan. Angren shahrining shimoliy qismidan oqib o'tuvchi va Ohangaron daryosiga quyiluvchi Qorabog' soy bo'yida joylashgan Ko'xna Qorabog' qishlog'i tarixi haqida o'tgan galgi ko'rsatuvimizda hikoya qilgan edik. Bugun ham mavzuni davom ettirib, Qorabog' soy yaqinidagi boshqa qishloqlar o'tmishiga nazar tashlaymiz. Qorabog'soy bo'yidagi qadim manzillar 19-chi asrning oxirlaridan boshlab arxeologlar va qadimshunoslar tomonidan ilmiy o'rganila boshlangan. Ularning asarlarida bu soy va qishloqlar aholisi haqida ko'plab tarixiy ma'lumotlar qayd etilgan. Dastavval 19-chi asrning oxirgi choragida mana shu chatqol qurama tizmalari va uni oralig'idagi hududlarni o'rgangan Mushket Seversov Romanovskiy singari rus orientalistlari, o'lkashunoslari tomonidan boshilgan. Ularni o'sha kundaliklarida Qorabog' qishlog'i, Obliq qishlog'i, Opartak, Baxsuq qishloqlari haqida juda yaxshi ma'lumotlar keltirilgan. Demak, qarib bundan 200 yil avval 1928-yilda bu yerda ikki tog' oralig'ida o'sha ko'mir izlab yurgan, rangli metal izlab yurgan geolog Mashkovsov tomonidan Qorabog' soyining eng tepa o'sha muzbel qismigacha borib, geologik jihatdan dastavval o'rganiladi. Mashkovsovning hisobotlarida ham Qorabog' qishlog'i, uni aholisi hamda u yerdagi geologik qatlam haqida yaxshigina ma'lumotlar keltirilgan. Mashkovsovdan so'ng 1930-yillarda bu qishloq aholisini folkloristik jihatdan piskentlik mashhur olima Muzayyana Alaviya borib, uyma-uy yurib Qorabog'dagi xalq o'lanchilari, dostonchilari og'zidan bir qator o'lanlar, dostonlarning parchalari, ertaklarni yozib olgan. Demak, folkloristik jihatdan aspektda dastavval Muzayyana Alaviya tomonidan o'rganilgan. Keyinchalik bu yerga arxeologlardan Masson, Yuriy Buryakovlar borib, arxeologik jihatdan u yerdagi o'sha qadimgi arxeologik manbalarni o'rganganlar. Keyinchalik 50-yillarda Qorabog'liklarni dialektologik aspektda marhum akademik Viktor Reshti borib o'rganganlar. Reshti qurama shevasini o'ziga xos fonetik xususiyatlarini o'rganish maqsadida Qorabog'da bir necha marta bo'lib dialektologik o'rganishlarni amalga oshirganlar. 60-yillarda Turg'un Fayziyev, tarix fanlari nomzodi Turg'un Fayziyev 63-yilda Uzbeki qurama degan nomzodlik dissertatsiyalarini himoya qilganlar. Turg'un Fayziyev To'ytepalik domlamiz borib Qorabog' quramalarini etnik jihatdan ularning urf-odatlari, marosimlari, ularni qirg'iz aralashmi yo'qmi, qozoq aralashmi yo'qmi, hatto shu jihatdan antropologik jihatdan ham o'rganganlar. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Suyun Qorayev domla, toponimshunos olim, u kishi bir necha marta bo'lib Qorabog'da toponimlar tarixini o'rganganlar. Angren hududida ko'plab tarixiy obyektlar mavjud ekanligi oxirgi paytlarda tadqiqotlar o'z isbotini tasdiqlab kelmoqda. Avvalosiga bu hududlarda ilk o'rganilgan hududlar bu Ko'llo manzilgohi deb albatta tilga olinadi va shu bilan bir qatorda 60-yillardan keyin ko'plab davomli o'rganishlar natijasida boshqa hududlar ham
tarixiy manbalarda yoritib borildi. Tadqiqotlar natijasida Angren hududidagi, ayniqsa mana shu Qorabog' soy irmog'ini orqali xalqning yashagan hududlari, manzillari aniqlangan. Albatta, mana shulardan biri sifatida biz Qatag'on qishlog'ini va shu bilan bir qatorda Samarchuq, Qorabog' qishloqlarini aytib o'tishimiz mumkin. Albatta, insoniyat uchun eng ma'lum miqdorda kerak bo'ladigan manbalardan biri bu suv hisoblanadi. Mana shu suv uzani yoqalab yoyilgan qishloqlar albatta tashkil topishligi, bu hududda yashagan insoniyatning turmush tarzi albatta hozirgi kunda biz uchun nihoyatda qiziq. 1960-yillarda Buryakov tomonidan boshlangan tadqiqot ishlari shu narsani ko'rsatdiki, ko'plab bu hududlardan qadimdan mis, kumush, qirg'oshin, qalay va oltin kabi madanlar qazib olinganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Ayniqsa mana Qatag'on qishlog'i atroflaridagi hozirgi kungacha uchrab turgan muxonalar haqida gapirishimiz mumkin yoki tegirmon toshlarining mavjud ekanligi haqida gapirishimiz mumkin. Bu nimadan dalolat beradi? Qadimdan mana shu hududlarda insonlarning asosiy mashg'ulotlari shu konchilikka asoslangan, ixtisoslashganligidan dalolat beradi. Shu bilan bir qatorda hozirgi kunimizda ham bu hududlarda ko'plab mana shunday ruda konlari topib o'rganilib kelinmoqda va bularni davomli ravishda boy kon ekanligini ham ta'kidlab o'tishimiz joiz. Shu bilan bir qatorda qaysi davrdan boshlangan degan, ana shu konchilik ishlar qachondan boshlangan degan savol tug'ilishligi tabiiy. Bu konchilikda ilk namunalari miloddan avvalgi 3-chi asrlarga borib taqaladi. Va keyinchalik bu soha rivojlanib turib, ayniqsa gullab yashnagan davri 9-10 asrlarga kelib, keng quloch yozganligini ko'rishimiz mumkin. Buni o'rganishda ko'proq Qosimovlar, Vorontsovlarni yoki bo'lmasam yaqin davrimizda ham Konstantin Andreyevich Kraxmalda ham tadqiqotlar shu narsani ko'rsatdiki, bir-biriga yaqin bo'lgan konlarning mavjud ekanligi va bu yerdagi madanlarni yoki o'sha toshqonlarning qolib ketganligi o'sha davrlarda, ya'ni 9-10-11 asrlarda gullab yashnaganligidan dalolat beradi. Endi bu tog' hudud bo'lganligi sababli bu yerdan to'g'ridan to'g'ri rudani olib ketish imkoniyati bo'lmagan. Albatta, bularni yombi holatiga keltirish uchun ko'proq muxxonalar tashkil qilish kerak edi. Albatta, bu muxxonalarda o'sha rudalarni eritib, undan kerakli madanlarni ajratib olinib turib, o'sha kerakli bo'lgan hududlarga yoki yaqin manzillar, markazlarga olib borib qayta ishlangan. Yurtimiz arxeologlarining so'nggi yillarda Qorabog' soyining yuqori qismida olib borgan izlanishlari samarali bo'ldi. O'tgan yili ular Muzbel davondagi qoya toshlarda yangi osori atiqani, Sog'diy yozuvi saqlanib qolingan petroglifni topishdi. Qorabog' soy Muzbeldan boshlanadi. Irmoqning yuqori qismi, ya'ni ko'k shashir yoki Muzbelda etagidagi ko'k shashir yonbag'irlab tushib keladigan suvning yuqori qismida biz o'tgan yili shu narsaga guvohi bo'ldikki, Sog'diy yozuv mavjud ekanligini ko'rdik. O'sha Sog'diy yozuvda shunday bitik bordiki, buni G'aybulla Boboyorov bilan tahlil qilganimizda Nov Farm, ya'ni yangi hudud, yangi el, yangi hududdagi maskan degan ma'noni beruvchi jumla yozilgan ekan. Bu, ya'ni o'sha Sug'diylar davriga oid bo'lgan manzillar ekanligini, ya'ni mana shu hududlarda ham odamlar chorvachilik, qo'shmanchilik bilan shug'ullanganligini dalolat beruvchi asosli bir faktlar hisoblanadi. Hattoki biz shu narsani yana aytib o'tishimiz kerak. O'sha yozuvning yozilgan joyi dengiz safidan 3000 metr yuqorida. Bu albatta o'sha yuqoridan pastga qarab turib doimiy ravishda, ya'ni mavsumiy paytlarda mana shu hududda yashaydigan aholi balki o'sha yerlarga chiqib chorvachilik bilan shug'ullanganligi yoki bo'lmasam balki mana konchilikni rivojlantirish uchun oziqa manbalarini shakllantirish uchun chorvalarni o'sha yerlarda yaylovlarda boqqanligidan yoki bo'lmasam o'sha yaylovlarda o'zlariga xos bo'lgan turmush tarzini kechirganliklaridan dalolat beradi. Shu bilan bir qatorda bu hududda mahalliy aholi tomonidan topilayotgan o'sha ko'zalar, sopol ko'zalar idishlariga ham alohida e'tibor qaratishimiz mumkin. Sopol ko'zalarni yasalish uslubi yiliga ahamiyat beradigan bo'lsak, bu qavunchi madaniyatiga xos bo'lgan sopol buyumlar ekanligidan dalolat berib kelmoqda. Asosan topilayotgan ko'zalar o'sha qabrlardan chiqyapti.
Yani bu işte, İslam geçe bulgen davrdaki yaşayan ahalinin turmuş darzı. Yani kumuş marasımı da kabrinin içige koyulgen kuzalar soplan etti. Yani işte, onun işte, burtuğluları yok ki masam angoplan geldiği yok ki masam işte, şekli cihatıdan kavunçu madeniyatı ge, mas. Yani uzge xos tarzdaki kavunçu madeniyatını berip gelipti. Yani avalası ge bunlar hunarmançılık. Yani işte, etelik ki kulolchilik rivojlanganligidan dalolat berayotgan bo'lsa, ikkinchi tomondan nihoyatda pishiq, puxta ishlangan mana shu idishlardan foydalanganligi o'sha davrda ham madaniyatning yuksak bir darajasida ekanligidan dalolat beradi. Qadimshunoslarning fikricha Qorabog' asli 3 ta katta turkiy urug'lardan tashkil topgan. Bugungi kunda Qorabog' qishlog'ida Kattag'on, Boronchi, Samarchiq urug'larining avlodlari yashashadi. Qorabog'. Qora islomdan avvalgi tarixda turkiylar hukmronlik qilgan davrda, ya'ni turk xoqonligi, g'arbiy sharqiy turk xoqonligi hukmronlik qilgan davrda qora atamasi turkiychada katta ulug' degan ma'noda kelib, bog', bov, ovul. Aynan urug' atamasiga ham yaqinlashib kelishini va bu ikki so'zning qo'shilishidan qora bov atamasi kelib chiqqan deb hisoblanganligini haqida ma'lumotlar oldik. Endi katta ovul deb aytishga ham bu yerda to'la asosimiz bor. Negaki mana shu hozir biz joylashib turgan soyligimiz, ya'ni Qorabog' soyligimiz juda uzoq masofagacha davom etadi. 20 kilometrdan oshiq masofada joylashgan bu hudud. Asosiy aholining yashash manzili ham mana shu soylikning yuqori qismida joylashgan. U yerdagi ovullar, joy nomlari ham o'sha yerda yashagan aholini faoliyatidan kelib chiqqan. Masalan, hududdagi Tuyacha ovul degan o'quvchilarga ko'p aytganman bu haqda. Tuyacha ovul degan manzilda bir katta yirik boy o'tganligi va uning ko'plab tuyalariga egaligi haqida ma'lumotga ega bo'lganmiz. Demak, o'sha hudud Tuyacha ovul. Undan sal yuqoriroqqa chiqadigan bo'lsak, Ashir Jingil degan hududlarimiz bor. Keksalardan olingan ma'lumotga asosan, Ashir degan insonning o'sha joydagi joylashuvidan joy nomi kelib chiqqanligi. Endi quyiroqqa enib keladigan bo'lsak, Cho'mchaga ovul, Oqterak ovul, mana shunday har bittasining o'ziga yarasha ma'lum bir darajada tarixi bor. Masalan, biz hozirgi mana shu joylashib turgan joyimiz Axterak ovul deb nomlanadi. Axterak ovulni islom tarixidan avvalgi davrlarda ham istiqomat qilgan odamlardan qolgan moddiy manbalar topib o'rganilgan. Biz joylashgan hudud madanlarga boy hudud hisoblanadi. Madanlarni kavlab olib, uni eritib, metal holiga keltiruvchi, keltirilganda xizmat qiluvchi o'choqlarni ham izlari topilgan. Qisqasi, bizning mana shu hudud, Qorabog' hududi, Samarchiq, Qatag'on hududlari juda ham tarixi qadimiy maskan hisoblanadi. Muqaddas joylarimiz ham bor. Masalan, mana shu men o'tirgan joydan ozgina yuqoriroqqa chiqadigan bo'lsak, Qo'tir buloq degan shifobaxsh buloq joylashgan. Qorabog' soy qurama chatqal tizmalarining tutashgan joyidan boshlanadi. Ungacha bu Qorabog' soyda kichik soylar juda ko'p. Buloqlar juda ko'p. Ana shu suvlarning qo'shilishidan Qorabog' soy tashkil topgan. Samarshiq qishlog'i Qorabog' soyning o'ng sohiliga joylashgan. Buning tarixi eramizdan avvalgi davrga taqaladi. Ilgari aholi bu hozirgi joylashgan joyda emas. Ana shu o'ng sohilda joylashgan adillarda joylashgan. Tog'idagidagi adillar. Ha, tog'idagidagi adillarda joylashgan sababi ilgargi karvon yo'llari ham tog'ni yuqorisidan o'tgan. Bu pastdan o'tmagan. Ana shu Duken soy bilan Qorabog' soydan tutashgan joyda karvonsaroy bo'lgan. Katta saroy, shahar o'sha yerda bo'lgan.
bu yerden bu Qarabağsoy ahalisi hem mesela Samarşık ahalisi oşa karvansarayda bu bozar kıgan. Şimdi keyinçerak bu Türk'ü urudun namı özgarıp mahallelaşıp Samarşık degen namdı kep toktagan. Şimdi bu Samarşık'a kimler kiredi? Qaraqalta, Sağasan, Kurban Koca, Örgübak degen katta aileden teşkil topgan. Törtte katta aile. Şimdi bana Kurban Koca'nı eğer ayet edeyim olsak, bana şu tepelikten Nariyağ'da tepelik var, Kongur tepe deyir. Ana o şehirdeki ahalısı o şey Kurban Koca'ya kirar. Sağazan ise bu bana bu tekstlerde Coşalı sayda. Ve şundan yukarıya karab kete uğradı. Ahalı. En yukarısı Örgübağ. Örgübağ'da demek bağdarçılık ruhajlanken bugün. Kalın bağ bugün. Örgübağ. Yani o yerden ahalısının asası türmüş tarzı, mehneti bağdarçılık bilen bugün. Samarşık kışlağının, Samarşık sözünün etimologiyası hakkında neler değişmek mümkün? Kendi mananı anlatadı bu. Manasına gelsek, bu kalın bağ degen mananı. Şirin temli bağ, meyveleri şirin bolgan bağ degen, kalın bağ degen mananı bildirirdi. Oşa ilgergi ahalı kaysı uruğdan bolsa, oşa uruğlarının namı saklanıp kalan. Mesela bana Kurban Koca dedik. Hale geçe bar. Hale, adam da ise bu Kurban Koca'dan değildi. Şimdi Yakup olmasa bana Karabağ hakkında toktaladıkken bulsak, oşa bana kolumunu torsa Baytopu kışlağı mevcut. Baytopu uruk asıldı. İlgeriden mevcut. 92 Türk'ü uruk. Ha. Ondan pası da koşar top. Kadımdan mevcut bulgan oşa uruk'un namı. Ondan pası da maydan yaylaşken. Uyam kadımdan yaylaşken. Mevcut bulgan. Kadımın namı saklanıp kalmıyor. Ha, kadımın namı saklanıp kalmıyor. Yine ana şu üçte nam, Samarşık, dört tanesi bu katta uruk bulgan için oşa Qarabağ uruğunu taşıl kıydım bu hamması cemlenip. Samarşık'ın keyingi yıllardaki mesela ikinci Jahon Urushi davrida ve ondan oldingi davr qanday bo'lsa? Samarşık qishlog'i bu kışlak sıfatı da 1930 yıldan başlayıp şekillengen. Adamlar yukarıdan sekin sekin paske düşken Qarabağ sahiden suyu kemeygen. Suyun iki kırağı da ahalı yaşaş imkaniyatını veredigen cay kılıç imkaniyatı vücuduna kegen. Şunun için 1930 yıllardan başlayıp bu paske uykurla başlayan. Şimdi bu ahalinin içtimai kelip çıkışı halatı asasen şu bağdarçılık, avçılık bilen termeçilik bilen şükürlengen. Lekin ahalinin karakteri birbirine nuhayette mekriban bugün. Akıbatlı bugün. Akıbatlı bugün. Kadir kımmatlı bugün. Bizim bana şu mahallelerde oğurluk degen düşünce bulmagan. Benim atam maliyede işlegen şu düşenbe günü ketip cuma günü kelerde attı yegarını, cügenlerini, kumuşlu cügenlerini şu yoldaki tuttu üstüge koyup koyar. İlk gün şu cügenem, yegarım turardı. Cayda turgan. Hiç kim tegmagan. Endi ilgarilari bu mahallaning bog'lari
çobanga bakılardı. Çobanga bakılgen beyitte başka çobanlardan kip bizim malga kırıp koygen mal aile yürerdi. Hiç kim tegmezdi. Ta egeski alıp gitkence. Alıp gitkence hiç kim tegmezdi. Ana şu anana hazır kundayım saklengen. Yine bir özüge halatı bu kışlağı bozayım. Her bir ailede boğmadan da iki tadan alayım malumatlı insan var. Ahalı avladını okutuşka alakı da yetibar veren. Şunun için bana şu mektebimiz mesela biz o okuyan beyti eski mektebiydi. Mektebiydi. Oşa beyti hem en yakşı mektep kısablanıyor. Qorabog'soyning bo'yida qadimda Jo'shali qishlog'i bo'lgan. U Samarchiq qishlog'ining eng yuqori qismida joylashgan. Tog' etagida qizg'ish tuproq, ya'ni Jo'sha mavjud. Qishloq nomi shundan kelib chiqqan. Jo'sha bilan kiyiz, qishki kiyimlar, masalan, to'n bo'yalgan. Qurbon aka aytishlaricha, Qorabog'soy bo'yida joylashgani uchunmi bu qishloqlarda tegirmonlar ko'p bo'lgan deyishadi? Qancha bo'lgan aslida? Endi ilgari mana shu Samarchiq qishlog'ining o'zida 10 ga yaqin tegirmon bo'lgan. 10 ga yaqin tegirmon bo'lishining asosiy sababi u paytda odamlar o'zlarini ta'minlagan. O'zlari bug'doy ekkan, o'zlari yanchgan va o'zlari 1 yillik kerak bo'lgan mahsulotni yiqqan. Yildan yaxshi o'tish uchun şunu uyuşun, hamma tegirmanlar upayda işlegen. Qorabog'soy kışlağlarının bugünün hakkında ne böyle geçiyor? Qorabog'soy kışlağının bugünkü günü, mesela bizi Samarchiq kışlağı da 3,5 milyon aşık ahali yaşaydı. 500'ge yakın hocalık yaşaydı. Karakteri cihattan halkımız mehnetkeş. Köçelerimiz hamması asfalt. Hamma hanadanlarına gaz kırıtıldı. Gaz kirgandan keyin ko'chalar teks asfalt bo'lgandan keyin bu yog'i hammasi yaxshilikka ketyapti-da, farovonlikka olib boryapti. Ota-bobolarimiz ko'rmagan narsani ko'rayapmiz. Zamonamiz farovon, xalqimiz tinch. Obod mahallaga kiritildi bu mahallamiz. Obod mahallaga kiritilishi judayam xalqimiz uchun juda katta ishlar bo'ldi. Mana yo'llarimiz asfalt bo'ldi, gaz keldi, maktab bog'chalar qurilyapti. Bundan ham obod bo'lishiga ishonaman. Qorabog' qo'rg'oni asli etnografik, dialektalik, hozirgi kunda ham hamda folkloristik jihatdan juda ko'p manba beruvchi maskan. U yerda yashayotgan hozir keksa kishilarni xotirasini hozir ham fan uchun juda muhim bo'lgan manbalarni topish mumkin. Masalan, hozir ham o'sha Qorabog'da Qorabog' qo'rg'onida yashayotgan keksalarning nutqida kosani dubag'a deyishadi, dubag'a. Kichkina gilamchani jaycha deyishadi. Boshqa shevalarda yo'q bu bunaqa atamalar. Jaycha yoki qor uyilib qolgan bilmasdan qadam bossangiz ichiga tushib ketadigan chuqurni usti qor, tekislik. Hurundi deyishadi masalan. Aşınaka, demek o'ziga xos dialogdagi jihatlari bor. Yana undan tashqari juda ham Qorabog' qadimdan asosan chorvachilik bilan yarim o'troq hayot kechirgani uchun ular shu Navroz kirgani zohati ot eshagiga ko'chkoronni yuklab Muzbel tomonga molni haydab ketishgan. Oktyabr oyida esa qop-qop qurtlar, qorin moylar, boshqa jun, boshqa kigizlarni o'sha yerda nima qilib tortib qaytishgan bu yoqqa va to'y qilishgan qishda. Demak, shunday qilib Qorabog' qadimdan juda muhim bir etnologik, folkloristik va dialektalik ajoyib bir maskan. Hozir ham ilmiy jihatdan qayta o'rganish maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Masalan,
Biz o'sha bundan bir necha yillar muqaddam talabalar bilan birga o'rganganimizda folklorizistik jihatdan. Marhum, hozir marhum bo'lganlar Hamila aya bo'lardilar. Hamila aya juda mashhur o'lanchi bo'lganlar, ularni shunday o'lanlari bo'lardi. Juda sho'x ayol bo'lgan, davralarda hech kimga gal bermasdan raqibini yengib yurgan, katta-katta mukofotlar olgan aya bo'lganlar. Alg'im kelib tur deganda, alg'im kelib tur. Oq bilagim mo'yninga solg'im kelib tur. Menda agar rossada ko'ngling bo'lsa, to'ydan keyin sen bilan qolg'im kelib tur. Deb raqibiga shunaqa bir ishora qiladi. Qoshiqlar, o'lan orqali. Xulosa qilib aytganda, Angren hududi, Angrenning shimoliy hududida joylashgan Qorabog' qo'rg'oni aholisi, demak, O'zbekiston fani uchun turli yo'nalishlar bo'yicha boy material beradigan maskan sanaladi. Ohangaron vodiysida azim moziyga ega ko'hna qishloqlar ko'p. Biz ular tarixini o'rganishda davom etamiz. Zero bu xayrlidir.